Albatta, bu men ishtirok etayotgan so'nggi mundial, mening so'nggi mundialim. Shu sababli men har kunimdan bahra olmoqchiman va umid qilamanki, ertangi o'yin mening so'nggi o'yinim bo'lib qolmasligini umid qilaman. Senga to'g'risini aytaman. Ertangi o'yin qanday tugashidan qat'iy nazar, Krishtianu bu yerni xotirjam vijdon bilan tark etadi. Hattoki 100% emas, 1000%. Bilasanmi nimaga? Sababi men hayotim davomida futbol uchun borimni berib keldim. Mening ishtiyoqim, futbolga bo'lgan muhabbat, shuncha yillar davomidagi faoliyatim, bu shunchaki moliyaviy tarafdan nimagadir erishish uchun bo'lmadi. Sen buni yaxshi bilasan. Mening hayotim juda yaxshi darajada. Bu futbolga bo'lgan muhabbat, terma jamoa safidagi faoliyatim, klublardagi faoliyatim. Men shunchaki futbol o'ynashni yaxshi ko'raman. Ertaga nima bo'lishidan qat'iy nazar, men o'zimni baxtli his qilishda davom etaman. Bilasanmi, futbolchilik faoliyatimning so'nggi qismida men o'zimga o'zim bosim o'tkaza olmayman. Ya'ni g'alaba qozonishing shart, g'alaba qozonishga majbursan deb o'zimga o'zim ayta olmayman. Xudoning istagani bo'ladi, buni bilaman. Mening asosiy maqsadim har kunimdan, har bir o'yinimdan bahra olish va mundialdek katta musobaqadan shunchaki bahra olish. Va o'ylashimcha, sizlarning orangizda ba'zilarda shunday bir fikr yangradi, men bu mundialda u darajada yomon o'ynamayapman. 3 ta gol kiritishga muvaffaq bo'ldim. Mendan ko'proq gol kiritgan futbolchilar esa ular shunchaki ajoyib. Lekin menimcha men ham yomon o'ynamayapman. Bu mening fikrim. Krishtianu, men argentinalikman va avvalambor futbol uchun qilgan mehnating va boringni berganing uchun senga rahmat aytmoqchiman. Biz futboldagi va tarixdagi eng zo'r to'qnashuv, sen va Messi o'rtasidagi to'qnashuvdan bahra oldik. Ertangi o'yin sen uchun juda ham muhim ekanligini bilamiz, sababi sen uzoq yo'lni bosib o'tding, futbol uchun ko'p narsalarni berding. Bu o'yin oldidan muxlislarga qanday mesaj yo'llagan bo'larding? Sababi ularga sening so'nggi mundialingda nimalarni o'ylayotganing qiziq. So'nggi mundial. Savol uchun rahmat. Bu juda ham qiziq savol. Menga yoqdi. Bilasizmi, xotiramizda eng qadrli bo'lib qoladigan xotiralar bu insonlar. Seni yaxshi ko'radigan, hurmat qiladigan insonlar. Ba'zida shunday bir insonlar borki, ular bilan uchrashganingdan keyin sening hayoting ham o'zgarib ketadi. Men ko'pincha mehmonxonalarda yoki liftlarda aynan o'sha mehmonxonada ishlovchi insonlar bilan uchrashib qolaman. Tozalikka qarovchilar, Lotin amerikaliklar, aynan men uchun bunday xotiralar juda ham qadrli. Endi savolingizga to'g'ridan to'g'ri javob beradigan bo'lsam, maksimal bahra olishsin. Albatta, bu men ishtirok etayotgan so'nggi mundial, mening so'nggi mundialim. Shu sababli men har kunimdan bahra olmoqchiman va umid qilamanki, ertangi o'yin mening so'nggi o'yinim bo'lib qolmasligini umid qilaman. Ya'ni sizlar ham biroz ko'proq vaqt mobaynida menga noqulay savollar bilan yuzlanishingiz uchun.